oldingi bekatlarimiz temir beton konstruksiyalardan qurilgan bo'lib, bularga talab o'sha paytda yuqori bo'lgan. Hozirgi kunga kelib esa biz ko'rib turibmiz, 7 dan 70 yoshgacha bo'lgan yo'lovchilarimiz aqlli bekatlarda muhtojligi bor. Chunki aqlli bekatlarimiz hozirgi kunda misol tariqasida aytadigan bo'lsak, to'xtash joylarini mijozni iltimosiga binoan quyidagi qulayliklar bilan jihozlanishi lozim bo'ladi. Ya'ni aqlli bekatlarimiz to'g'risida mana Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 18 yanvardagi 48 sonli qaroriga muvofiq bularni loyihalashtirish bo'yicha loyihasi quyidagi ko'rinishda bo'lishi kerak. Ya'ni hozirgi zamonaviy qurilish materiallaridan bo'lishi, shisha materiallar bilan jihozlanishi, tablolar bilan jihozlanishi, tablolarimiz masalan jadvallarda qayerdan qayerga bekatga borishi, manzillari yoki ob-havo sharoitlari to'g'risida yoki bo'lmasam soatlari, daqiqalari, avtobus kelish, ketish vaqtlarini ko'rsatib turadigan bo'lsa, juda ham maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lar edi. Bundan tashqari kuzatuv kameralar bilan jihozlanishi, ya'ni kuzatuv kameralari bo'lishiga sabab ko'chadagi bo'lishi mumkin bo'lgan voqealarni oldini olish mumkin. Yoki bo'lmasam internet tizimi, Wi-Fi tizimlariga ulangan bo'lishi, bulardan tashqari yana chiroqlari yorqin bo'lishi kerak. Keyin urnalar joylashtirilganiga ahamiyat berishimiz kerak. Ya'ni bizada shu yerdagi chiqindilarni tashlash uchun urnalar joylashtirilishi lozim. Keyin chiptalarni sotib olish uchun terminallarni joylashtirish hozirgi kunda zamonaviy jihozlangan nimalarimiz. Bundan tashqari katta soatlar bo'lishi, ya'ni shu yerdagi qulayliklardan biri sanaladi. Bundan tashqari o'rindiqlar ham hozirgi kun talablariga javob berish kerak. Misol uchun imkoniyati cheklangan insonlar uchun ham qulaylikka ega bo'lish kerak. Ya'ni juda ham balandda joylashmasligi, pastroqda joylashishi va ushlash joylari bo'lishi kerak. Chunki qulay bo'lishi kerak. Keksalarimiz ham foydalanadi bundan. Hozirgi kunda biz yosh kadrlar, yosh o'qituvchilar, yoshlar uchun ham juda ham foydali hisoblanadi. Ya'ni bu dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Zamonaviy shaharsozlik konsepsiyasi degan fanimiz bor. O'sha zamonaviy shaharsozlik konsepsiyasida aynan bu amaliy darslarimizda aqlli bekatlar to'g'risida, aqlli ta'lim bo'yicha, aqlli suv ta'minoti tizimlari bo'yicha va shunga aqlli shaharlar qanday loyihalashtirilishi, bosh rejalar qanday bo'lishi kerak va bu rejalarimiz qancha muddatga mo'ljallangan bo'lishi kerak. Bular to'g'risida biz dars mobaynida ham tushuntirish ishlarini talabalarga olib boramiz. Bizlarning amaliyotlarimiz qurilish binolarida yoki bo'lmasam laboratoriya joylarida bo'ladi yoki bo'lmasam talabalarimiz faqatgina nazariy bilimlar bilan cheklanib qolmasdan amaliy va laboratoriya darslarini qurilishni obyektlariga borib ko'z bilan ko'rib, hozirgi zamonaviy qurilishlar bilan tanishtirib borilyapti. Boya siz yuqorida aytib o'tdingiz-ku, aqlli bekatning imkoniyatlarini. Shundan boshqa ham yana yangi g'oyalarni aytishyaptimi? Hozirgi kunda talabalarimiz juda ham bilimli yosh kadrlar hisoblanadi. Ya'ni bizaga fanlar bo'yicha ham o'zlarini qiziqtirgan savollarni berib, biz bilan o'rtoqlashadilar. Ya'ni siz aytgan savol bo'yicha ham dars mobaynida bizdan qiziqqan, o'zlarini qiziqtirgan savollarni, javoblarni oladilar va ular ham obyektlarimizni o'zida amaliy ko'nikmalarga ega bo'lib boryaptilar. Hozirgi kunda eng ko'p ishlatilib turgan pena bloklar yoki pena polistirol beton yoki bo'lmasam g'ishtimizni o'rniga hozirgi kunda gaza bloklar ishlab chiqarilib turibdi. Bular Xorazm viloyatida ham keng qamrovli qurilishda ishlatilyapti. Shuning uchun ham bularni misol tariqasida aytishim mumkin. Bulardan tashqari shlaka bloklar bor. Ya'ni o'zimizning mahalliy xomashyolardan tayyorlangan qurilish materiallariga hozirgi kunda ehtiyoj juda ham yuqori va bu bo'yicha bizlarda ham hozir ilmiy ishlarimiz bo'yicha jarayonlar ketmoqda. Hozirgi binolarimiz tez bitishiga asosiy sabab qurilish materiallari o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Ko'p mahsulotlarimiz prezidentimizning qarorlari bilan 2019 yil 23 maydagi PK 4335 sonli qaroriga muvofiq hozirgi kunda qurilish materiallari zamonaviy hamda o'zimizning mahalliy xomashyolardan ishlab chiqarilgan qurilish materiallarini ishlab chiqarish bo'yicha qarorlarda ham aytib o'tilganidek, bizada shu mahsulotlarimiz o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Birgina misol tariqasida aytadigan bo'lsak, Jizzax viloyatining Zomin tumanida bazalt xomashyomiz bor. Bu bo'yicha ham hozirgi kunda bizani Xorazm viloyatida keng qamrovli qurilishda ishlatilyapti bazalt xomashyosi. Bekatlar qurilishiga ko'ra necha turga bo'linadi? Bekatlar qurilishiga ko'ra beton va temir betondan qurilishi mumkin yoki bo'lmasam hozirgi kunda shisha mahsulotlarimiz ham talab yuqori bo'lganligi sababli shishadan bo'lgan. Chunki bekatlarimizda turganda qulaylik bo'lishi uchun avtobus bekatlarida avtobuslarni kelish ketishini mijozlar uzoqdan bemalol ko'ra olishi uchun yo'lovchilarimiz uchun qulaylik
tarikasida qulayliklari bor. Mavsumiy jihatdan olib qaraydigan bo'lsa, qishki mavsumlarda ham juda ham foydali, masalan, issiqligi tarafidan yoki yozgi tarafda o'zini salqinlatish, shamol o'tish imkoniyati bor. Ya'ni bundan tashqari yog'ingarchilik bo'lgan paytda tom qismida himoya vositasi sifatida qiyalikni berilgan orqa tarafga qarabdi. O'shaning uchun ham bizaga qulaylik tomonlari shisha konstruksiyamiz hozirgi kunda zamon talabi desak, iqtisodiy jihatdan ham juda qulay va arzon mahsulotlardan biri hisoblanadi. Turar joy binolari yonida bekatlarimiz yarimida do'kon, magazinlar ham joylashtirilgan, ya'ni qulaylik ko'proq bo'lishi kerak bizaga olib qaraganda. Shuning uchun ham fuqarolarga xizmat qilish kerakda ko'proq. O'shani olib qaraganda bizlar aholi turar joylarida buni masofasi 500 metr bo'lishi kerak. Bitta bekatni ikkinchi bekatni oraligi 500 metr. Hozir bizlar lekin kuzatyapmiz, avtobuslarimiz har bir to'xtash joylarida mijozlarimizga qarab turib, har bir daqiqada, har bir metr masofalarda bekat yo'q joylarda ham to'xtashga majbur bo'lyapti. Bu bizning hozirgi muammolarimizdan biri hisoblanadi. Shaharsozlik norma qoidalari, ya'ni SHNK degan norma qoidalar bor. Bu shaharsozlik norma qoidalariga va qurilish me'yori qoidalariga asosan rioya qilinib, hammasi joy-joyida qilinsa, bular hammasiga yechim topiladi degan umiddaman.